Mana o'smat shaharchamizda qor yog'moqda. Mana bu 10 minglik do'konimiz. Danni moment mana. Sovuq. Do'konni ichiga kiramiz. Assalomu alaykum. Mana bu mana 10 minglik do'konimiz. Yangi yilga qo'limizdan kelgancha mana bunaqa qorqizchalarni kiyimchalaridan olib keldik. Mana qorbobo kiyimchalarimiz bor mana bu yerda. Mana zimniy paltochalar, detskichalar mana. Maskalar, telpakchalar. Mana bunaqa telpakchalarimiz ham bor qizchalarga. Tak tak. Kunning sovuq kuniga mana bunaqa pechkachalarimiz ham bor. Yangi yil dasturxonimizga mana chinni buyumchalarimiz. Asarti solishga, chaqchuq solishga. Mana bunaqa idishchalar bor. Grafinchalar bor mana. Original yaxshisi, oxiri sof chinnidan. Kim naqa? Rumkachalar bor. Mana bunaqa 6 talik rumkachalar ham kelgan. Yangi dasturxonimizda ko'rk bo'ladi. Tak tak. Tak, archalarimizga mana bunaqa yulduzchalar kelgan. Maydachasi va kattachasi. Bularni svetilnikchalari ham bor mana. Bunaqa 5 metrlik archamizga. Chinnilar bor mana, tovoqchalar, tarelkalar, lotkalar. Tak, mana parashyutlar ham keldi. Muzikalni sintirchamiz ham bor, sotiladigan. Sumkachalar mana bu tomonda. Qishga mana bunaqa oyoq kiyimchalar kelgan. Original narsa mana bu ichini qarang mana. Qalin. Mana buni. Mana. Razmerlari bor qizlar. Kelishtirilgan narxlarda qilib beramiz. Taki mana bunaqa jajinchalar bor, pushistiklari bor. Detskilarga mana massichalar bor. Parfumlarim bor. Podotka, tush, pudra, tin, mana rumol ko'taradiganlar bor. Qoshiqlar yangi yillar arafasiga mana dasturxonga qo'yiladigan qoshiq vilkachalar bor, naborchalar bor, asosan mana bir kishilik. Mana bunaqa narsalar bor. Pichoqlar mana bunaqa narsalar bor. Mana ko'ylakchalar bor mana. 50 mingdan razmerchalari bor buni. И брукчалар бор, классический мана бу. Трап материалчасы. Алдыда атресчасы бор. Подростковой. Мана шунақа нәрселәрбез бор, мана бунақа шарфчалар бор. Алачы бар, чи клиентларымызды курук чыгармаслыкка харакат кылыпбыз. Издеген нәрселәреңизди топасыз.